Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz ATH US kanaldasiz. Bugungi video darsligimizda sizlar bilan Photoshopda Lasso instrumenti bilan qanday ishlashni ko'rib chiqamiz va o'rganamiz. Undan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'yamiz. Savollaringiz bo'lsa, agar bemalol kommentda qoldirishingiz mumkin. Video yoqsa like bosasiz, yoqmasa ham like bosasiz. Bo'lmasam biz boshladik. Keling, bo'lmasam birinchi qiladigimiz ushbu lassoni ustiga sichqonchamizni olib keladigan bo'lsak, mana bunday paskaskasini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'rgatyapti bunda bizda instrument lasso klaviaturadan L tugmasini avvalga bosish orqali ishga tushirishimiz mumkin. Keling, agar sizda paskaska yoniq bo'lmagan bo'lsa, redaktorani bo'limiga o'tasiz, bu yerdan nastroyka asosini tanlaysiz, yo bo'lmasa shunchaki Ctrl K ni bossangiz kifoya. Mana do'stlar, bu yerdan instrument ustiga bosasiz, faqat paskaskani ustiga belgilaymiz, OK tugmasini bosamiz. Keling, birinchi instrumentimiz chat tugmani bosamizda ko'rib turganingizdek instrument lasso deyilyapti. Instrument to'g'ri chiziqli lasso, keyingisi instrumentimiz magnitli lasso deyilyapti. Keling, oddiy lasso bilan ishlashni o'rgataman. Buning uchun qushchani ma'lum bir obyektni ustiga olib kelasiz, ya'ni kesish mumkin bo'lgan bosh nuqtani tanlaysiz va sichqonchani qo'yib yubormagan holda belgilab chiqasiz. Ko'p aytishi mumkin, bu juda ham qiyin-ku, buni biz qanday amalga oshiramiz, boshqa turi osonroq yo'li yo'qmi deyishlaringiz mumkin. Bundan foydalanish juda ham qulay do'stlar. Misol uchun kesib chiqdi, keyingisi sozlamalarga e'tibor beramiz. Yuqoriga ushbu sozlamani ustiga, ya'ni plusini ustiga bosadigan bo'lsa, agar bizga ya'ni yana qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Keling, qanot qismidan kesishimiz mumkin, yana qo'shib chiqamiz. Mana bunday holatda qo'shsangiz ham bo'ladi. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek shu holatda qo'shasiz, tutashtirganingizda mana bunday holat yuz beradi, ya'ni kesishimiz mumkin. Keling, olib tashlashimiz uchun shunchaki minusini tanlaymiz, sozlamalarga yuqoriga e'tibor bering. Ko'p ishlashda mana shu sozlamalarga e'tibor berishingizni tavsiya beraman, chunki instrumentni tanlaymiz, lekin sozlamalarga qaramasdan ishlasak biz aytgan bir natijani bermasligi mumkin, ya'ni ishni bajarmasligi mumkin. Keyin biz nima bo'ldi bunga, oldin qanaqa edi, hozir qanaqa degan savollar tug'iladi. Shuning uchun sozlamalarga e'tibor berishingizni xohlab qolaman. Keyingisi videolarni maska deyiladi, uni ustiga bir marta bosadigan bo'lsa, agar bu yerda hozircha so'zim adminga qilamiz, ozgina uzoqlashtiramiz va videolarni maskani ustiga bir marta bossa, agar bizga ozgina bu yerdan ko'rinadi ko'rinmas qilamiz. Mana do'stlar, endi bu yerdan ushbu instrument ustiga bosib, bu yerdan minusini tanlaydigan bo'lsa, agar bizga ortiqcha qismlarni olib tashlashimizga yordam beradi. Mana do'stlar, shu tariqa olib tashlasak bo'ladi. Agar qo'shmoqchi bo'lsangiz belgilashga, ushbu plusini tanlaysiz va mana daraxt sohiga bir marta bosganingizda yoki bo'lmasam yurg'izganingizda ustidan faqatgina daraxtning o'zini belgilab ketaveradi. Bu tezkor videolar, ya'ni tezkor kesish, ya'ni belgilash deyiladi. Endi bunda OK tugmasini bosib qaraganimizda faqatgina hozir belgilagan joyimizda kesishimiz mumkin. Mana belgilashga belgiladik, lekin qanday kesamiz degan savollaringizdan ham berishlaringiz mumkin. Buning uchun keyingi instrument, yuqoridagi instrumentni tanlaymiz va shunchaki ko'chirsak, agar biz kesib olishimiz mumkin. Agar boshqa faylda saqlanib qilaman desangiz, shunchaki bu yerdan sazat tugmasini bosib yangi fayl yaratasiz va o'sha faylda bu yerdan shunchaki yuklatgan ustiga tanlab qo'yib olsangiz, o'sha faylga o'tadi. Agar bu belgilagan qushcham shu yerda tursin, o'z holicha tursin, faqatgina menga kopiyasi kerak desalaringiz, shunchaki alt tugmasini bosamiz va ko'chirganimizda qushcha o'z joyiga qoladi, bizda faqatgina kopiyasini berishi mumkin. Keling, Ctrl Z qilamiz, keyingi lassodan foydalanamiz. Bunda to'g'ri chiziqli lasso, ya'ni bundan foydalanish ham juda ham oson. Buning uchun sichqonchamiz o'ng tugmasini ma'lum bir nuqtaga qo'yamizda, keyingi nuqtalarni bosib ketaverishimiz orqali kesib chiqsak bo'ladi. Agar har bir lassodan foydalanganda boshqa bir vaziyatdan ham foydalanishimiz mumkin. Misol uchun, keling, lassoni to'g'ri chiziqlikdan foydalanyapmiz, bizga kerak bo'lib qoladi shu vaqtni o'zida oddiy lasso kerak bo'lib qoladi. Buning uchun shunchaki alt tugmasini bosasiz, sichqonchani tugmasini bosib turasiz va oddiy lassoga aylanadi. Mana bunday holatda oddiy lassoni ishlatib, yana alt qo'yib yuboradigan bo'lsak, bizga to'g'ri chiziqli lassoni beradi. Shu holatda ishlatsa bo'ladi buni. Keling,
pitching lasso turidan ishlashni o'rganamiz. Bu magnetli lasso deyiladi. Magnetli lasso ma'lum bir chegaraning ustiga bir marta bosasiz, ya'ni bosib turasiz. Keyin o'sha chegaraning yonidan sichqonchani harakatga keltirsangiz agar faqatgina o'zi avtomatik faqat o'sha chegaradan ma'lum bir nimani belgilab kesib ketaveradi. Buni ham almashtirish oson. Buning uchun alt tugmani bosasiz va boshqa lassoga aylanadi bu. Mana do'stlar, shu tariqa ishlatsa bo'ladi. Keling endi buni sozlamalari bilan ko'rib chiqamiz. Ya'ni misol uchun oddiy bir mashq kuchchani belgilab olamiz hozir. Magnetli lasso soriga belgilab olamizda. Faqatgina magnetli lassoga emas, boshqa bir lasso turlarida instrumentdan ham foydalanganda ushbu instrumentlarni ishga tushirishimiz mumkin. Misol uchun chap tugmani bosdik. Bu yerda admit redelend deyapti. Ya'ni belgilaganimizda adminitga qilib tashlaymiz, ya'ni olib tashlashimiz mumkin bo'ladi. Keyingisi bizga kerakli bo'ladi rastshokka. Ya'ni rastshokka bu misol uchun keling 140-tamizda oddiy tugmasini bosganimizda bizda yon atroflarini g'irdiklarni to'g'ri, ya'ni yon qilib holatda berishi mumkin. Bu bizga ko'p kerak bo'lmaydi. Keyingisi saqlanib qolishimiz mumkin bo'lgan skorots nas noy sloy deyapti. Ya'ni adenni shu kesib olgan nimamizni adenni sloy tarzida ham saqlanib qilsak bo'ladi. Misol uchun keling ustiga bosganimizda sloy oynasiga e'tiborimizni qaratamiz. Faqatgina hozir belgilaganimizni adenni sloy ko'rinishida keltirib oldik. Endigisi keyingisi do'stlar noy sloy, ya'ni noy sloyni ham ochishimiz mumkin. Keyin virzeldan noy sloy deyilib ustiga bossa agar buni yana shu holatda kesib Ctrl Z qilamiz, orqa qaytib chap tugmani bosamiz. Bu yerda полная заливка deyilib ustiga bosadigan bo'lsak, bu yerda svet berishimiz mumkin bo'ladi, yo'q bo'lsa uzor istoriya svet foni avtomatik svet berishimiz mumkin bo'ladi. Svet ustiga bosamiz, bu yerda misol uchun kelib qizil rangni tanlaymiz va buni 100% emas, bizga 50% yoki bo'lmasa 40% kerak bo'ladi. Zatemning o'rniga normalni tanlaymiz, OK bo'lsa faqatgina belgilangan joyimizga qizil rangni berishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa chat tugmani bosib полная обводка deyilyapti bu yerda. Bu yerda ya'ni belgilaganimizga chegara o'rnatib qo'ysak ham bo'ladi. Misol uchun 10 megapiksel kiritdik, yoki bo'lmasa undan ham kamini kiritsa bo'ladi. Misol uchun keling 5 qilamiz. Svetni esa keling ko'p qilamiz. OK tugmasini bosganimizda bizda faqatgina belgilagan joyimizga chegara qo'yib beriladi. Keling endi magnetli lasso bilan ishlayapmiz. Bizda kesib chiqdik. Ortiqcha joylari bilan, yana qo'shimcha joylarini kesib chiqamizda. Bunday holatda kesib bizga endi shu kuchchani endi yana to'g'ri kesishimiz kerak. Buning uchun yuqoridan sozlamalarga e'tibor beramizda. Yo'lda minusni tanladik va mana bundan chizib chiqamiz. Kuchchani o'ziga, mana uni olib tashlaganimizda bizga ortiqcha joyini olib tashlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni shu tarzda ham kessa bo'ladi. Buni o'rganib qo'yishlaringiz kerak. Ya'ni bu juda ham kerakli bir instrumentlardan foydalanish turlaridan bittasi hisoblanadi. Mana bizlar tezkor ishlashimiz mumkin bu orqali. Holatda kesamiz. Tutashtirganimizda mana kesib chiqsak bo'ladi shu tarzda ham. Single lasso turidan ham shu vaqtni o'zida foydalansak bo'ladi. Buning uchun mana oddiy lassoga o'tamiz. Bu yerdan plusini tanlaganmiz. Sozlamalarga e'tibor bering. Va keling mana shu tarzda qanotini ham qo'shib qo'yamiz. Tashtirganimizda do'stlar mana faqatgina qushchani belgilab chiqdi. Agar olib tashlamoqchi bo'lsangiz oldingi joyini shundan belgilab tashlaysiz. Shu tashtirganimizda bizda olib tashlash imkoniyati bor. Xohlagan bir lassodan ishlatgan vaqtingiz lassolarni o'zgartirib ishlatsangiz ham bo'ladi. Faqatgina bitta lassodan boshqa boshqa lassolarni ham ishlatsangiz bo'ladi. Shu tarafdan ishlasak ham bo'lar ekan. Darsligimizdan biror narsani o'rgandingiz degan umiddaman. Bizda buguncha shular edi, ya'ni lasso instrumentiga oid darslarimiz. Agar tushunmagan joylaringiz bo'lsa, kommentda yozishingiz mumkin. Men sizga atayin tushuntirishga harakat qilaman. Bugungi darslarimiz shulardan iborat. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.